mana 32 million so'mga Damas sotiladi. Yili 99-yil. Bir aylanib ko'ramiz. Balonlari holati yangi turibdi, mana metani bor ekan tagida. Orqasidan ko'ramiz. Orqani ko'ramiz, orqachoqlari yaxshi turibdi. Bu tarafini ham ko'rsak. Yaxshi. Taglari ko'rinmas ekan. Salonda ko'rsatsam, mana patologi, mana chiqolta qilgan ekan mashinaga. Hop. Mashinada kraska bo'lgan, bir sirama kraska bo'lgan mashina. Mana ichlari. Endi bir probegini ham ko'rsak. Probegini ko'rish qiziqda buni. 916 000 km yurgan. 32 million aytilyapti, 23 savdo bo'lgan, berilmagan. Faqat naqdga sotiladi, variant yo'q. Aka, ana zadni mos qanday? Tushun. Ovoz yo'q. Ovoz yo'q, ha? Karobkada bor. Motor. Moyemaydi motor. Telefon nomerini ayting. 99'lik 599 02 94 94 mana Damas sotiladi, yili 2018-yil, 65 million aytilyapti, kraskalari toza. Mana baloni ham yangi balon, yentro balon qo'yilgan. Xo'p, orqadan ko'rinishi super Damas ekan. Yangi Damas-da bunda o'ganda hech qanaqa buni tekshiradigan joyi ham yo'q. Narxi ham o'shanga yarasha aytilyapti. Nima aybi bor? Metani bor bu, to'rtta bir ayni qo'yilgan. Rezinlari bor. Metani ham bor. Ha, mana metan bor. Tagidan oltin o'tamiz. Probegi qancha? Probeg 87 ming. 87 ming. Qayerdiki mashin? O'zim qizirdim mashin. Qizirdiki. Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqd. 2018. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 60 bo'ldi. 60 ga bermadingiz, 65 aytyapsiz. Shu o'rtasida gaplashsa bo'ladi. 60 bo'lsa beraman-da. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 97lik. 97lik. 551. 551. 1151. 1151. Bir usta bilan kelib ayib topolmaydi. Yo'q, yo'q, ashyosi yo'q mashina bemalol. Mana Damas bor ekan 28 million so'mga, yili 97-yil. Endi mashina eski, kraskalari bo'lgan, polni kraska bo'lgan, kerak bo'lsa aylanib ko'ramiz. 28 million ekan. Narxiga e'tibor beringlar, baloni yangi qo'yilgan. Ochsak bo'ladimi? Ha, mayli. Mana shu ko'rinishda 28. Savdo ham bo'ldimi aka? Endi faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Naqdga. Oldinni ko'ramiz. Mana ichki ko'rinishi, mana orqalari, sidenalari yo'q. Endi tovar tashishga bo'lsa, qilsa bo'ladi. Probegi 940 necha ming qarachi? Deb yozilgan, endi 1 milliondan oshganga o'xshaydi turishida. 28 aytilyapti. Qayerdiki? Oxmoy, Denov o'ziniki. Telefon nomerini ayting. 99lik 427 88 40 metani bor ekan. Zadni mos qanday? Zo'r hammasi. Yo'q. Qarachi, buni hozir shuni minib Toshkentga to'xtamay boraladimi? Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Damas bor ekan, yili 2012-yil,
55 milyon aytib turibdi. Hali savdo bo'lgan yo'q. Balonlari yangi, gentro balon qo'yilgan. Bunda orqadan ko'rsatay sizlarga. Mashinada petnosi bor, hozir ko'rsataman. Ana shu, mana shu o'rta eshikda petno bor ekan. Qolgan joyi zo'r deyilyapti. Metani bor. Mana choklari yaxshi turibdi. Bu tarafdan ham taglarini ko'ramiz. Mana katalogi holda qilgan. Qarabegina bir ko'rsak. ...429.000 kilometr yurgan probega. Tonla radnoy qolgan joyi. Mejigar bir o'rnatib, yana qaytarib olingan ekan. Aka, buni qayerdiki bu mashin? Zadni mos qanday? Shun bor, ozgina. Karobka, motor. Ulari joyida. Buni variantdan bo'ladimi? Naqdmi? Faqat naqdga sotiladi. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. Na, o'zi telefon nomeringizni aytasiz. 97lik. 97lik. 351. 351. 0103. Mana Damas bor ekan, yili 2011-yilgi. 60 million aytilyapti. Kraskalari toza, petno yo'q. Petno ham kraska ham yo'q ekan. Mana baloni yangi turibdi. Star Max balon qo'yilgan. Super demas ekan. Orqasi sal ochilish qiyin ekan. Choklari yaxshi, endi hozir eshigi tushlamar ekan. Xo'p. Damas chetki chol chol yo'q. Rezin bor, polik qilingan ekan mashinaga. 60 million aytilyapti. Hop, probega 90 000 kilometr yozilgan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Savdo ham bo'ldimi? 51 ga bermadingiz-a? Qayerdiki? Angor qo'y beshitdiki. Telefon nomerini ayting. 99. 99lik. 949. 79. 20. Damas sotiladi, yili 2014-yil, narxi 60 million aytilyapti. Ko'ramiz, balonlari yangi. Yangi balon, Champiro balon qo'yilgan. Hop, salon. Salomas, orqa tarafdan o'zi faqat shu orqadan bilinadi, superligi bu, super ekan. Rahmat. Hop, orqa chok. Mana shu ko'rinishda. Otga o'xshamayapti. Bu taraf tekislik. Taglari yaxshi turibdi lekin. Katalogi. Chol qilingan, polik qilingan. 15 000 kelar. Mana kolonkalari pioner ekan.
bar o'rnatilgan. 268 ming kilometr yurgan probega. Mejigar ishlaydimi? Ishlamaydi. Qarachi, mejiga pul oldin qo'yilgan, yo'qolgan ekan pulda. Petnosi bor mashinada, mana shu tarafida bor ekan. Mana shu yerda petno bor. Endi o'zi bilin turibdi, mana bayog'i ajralib turibdi. Mana shu yerda shuni ajralib turibdi. O'sha faqat naq sotilar ekan. Variant yo'q-a? Yo'q, variant yo'q. Variant. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 90 245 40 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
ekan 40 milyon aytilyapti. Baloni yangi balon qo'yilgan. Hop, mana anaqlari boshqa chiqib turibdi. Moshin polli kraska bo'lgan, archilib qolgani uchun, lekin petnolari bor. Oldin ham petno bo'lgan, keyin polli kraska qilingan. Katta udar uchun qilinmaganda mana bu yoqlari ham zo'r turibdi. 40 million aytilyapti. Taglari mana. Sidenalari ham joyida turibdi. Krabega qancha aka? 300 yo'q. Unaqa 532 000 km yurgan probegi. Buni variantdan bo'ladimi yo naqdmi? Naqd. Naqdga. Savdoing bo'ldimi? Nechchi bo'lmadi? 32 ga bermadi. Qayerdaki? Shu yerda 8-chi. 8-chi marta o'zimiz Denovdan. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. Telefon yo'q. 99 lik nechchi? 451. 451. 0284. Ana labo bor ekan, tayyor qilingan, yili 2020-yil, 98 million aytilyapti. 15 ming. 15 ming yurgan, 15 ming yurgan probegi, petnolari yo'q, mana balonlari yangi. Taglar metal o'rnatilgan ekan. Ketdim endi bu. Siz tushmadingiz. Xo'p, mana mashin garaji tayyor. Shuni olasiz, biznesni boshlaysiz. Sizlari. Mashinda ortiqcha ko'rsatadigan narsa yo'q. Faqat narsa sotasiz. Naqdmi faqat? Variant yo'q. Qarang, buni savdo ham bo'ldimi? Xon savdo bo'lgani yo'q. Uyga ham bo'lgan yo'q, ha? Bo'ldi, telefon nomeringizni ayting. 91 lik 900 67 07. Damas bor ekan, yili 2014-yil. Xo'p, 55 million aytilyapti. Balonlari yangi turibdi. Green Max balon qo'yilgan. Orqadan ko'ramiz. Super Damas. Xo'p, metani bor. Orqalar. Bugun nasib bo'lsa. Bugun chiqamiz? Ha, bugun. Orqa choklari ham joyida turibdi. Mana o'rtalari ham zo'r. Kraska petnolari qanaqa? Kraska petnolari yo'q. Javob, ha? Javob. Xo'p, chiqol taqilgan ekan mashinaga. Probegi nechchi? 280 ming o'ziniki, halol probegi. Metan o'rnatilgan.
Bunu variant qilsa bo'ladimi yoki naqdmi faqat? Variant ham kelish ham. Variant kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Termizdagi. Telefon nomerini ayting. 99lik 806 706 78 78 78